Hijoma bu qon olib tashlash degan ma'noni bildiradi. Hijomaning nima foydali xususiyatlari bor? Ko'zni ravshanlashtiradi, qonni qo'yilganini ketkizadi. Umurtqa qancha sog'lom bo'lsa, inson shunchalik baquvvat bo'ladi. Avvalambor biz mayda-mayda tilganimizda organizm immun sistemasi qo'zg'aladi. Al biz mayda-mayda tilib hijoma qilib olib tashlaganimizda organizmda shu ma'lum miqdorda zararlangan qon chiqib ketishi hisobiga shu yerda qon aylanish kuchayib ketadi. Payg'ambarimiz alayhissalom bu haqda aytganlar, ya'ni och qolinga qilingan hijoma shifodir, to'q qolinga olingan qon bu kasallikdir, illatdir deganlar. Qaysi yoshlarda hijoma qildirish afzaldir deb savol beriladi. 80-90% cherepni davleniya degan narsa bo'lmaydi shu chaqaloqlarda. Endi hijomaga ko'rsatma va qarshi ko'rsatma degan narsalar bor. Birinchi o'rinda qarshi ko'rsatma nima? Insonlarga qilish mumkin emas. Nima uchun? Chunki ular zaiflashyapti. Sababi ba'zan hijoma zuluk orqali ham amalga oshiriladi. Albatta savol tug'iladi, hijoma va zuluk kurslari necha kun yoki necha marta qildirish kerak? Bosh og'riq, oyoq og'riq, xotirani pastlash. Endi bizlar hozirgi ayollarchi, o'zimizdan qiyos, mana bitta ostanovkaga mashinada yuramiz. Kimikatlar ko'p yeymiz, noto'g'ri ovqatlanamiz va juda ko'pimizda ortiqcha vazn bezovta qiladi. Insondagi negativ auralar ham shundan chiqib ketadi. Lekin ayni damda bu sunnat amalni ham biznes amalga aylantirib yuborganlar juda ko'p. Bu nojo taslar nima? Birinchi o'rinda qonni kamayib ketishi. Shuningdek bizda mana shu yuzni kosmetologik hijomasi ham yo'lga qo'yilgan. Mana shu yuzga qilingan kosmetologik hijoma ajinlar ketkizishga, yuzdagi turli toshmalar yo'qotilishiga bir sabab bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bizlarga tib ilmini o'rganishni oson qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Sizlar qiladigan davolarning eng yaxshisi hijomadir degan rasulimizga durud va salovatlar bo'lsin. Hurmatli aziz muxlislarimiz, sizlar bilan suhbatlashadigan mavzuyimiz hijoma haqidadir. Hijoma o'zi bu nima? Hijoma bu terini ma'lum uchastkalarda yig'ilib qolgan, axlatlangan yoki shlaklangan, tabobat tilida aytganda g'ayritabiiy safro, savdo, balg'am hidlari va o'zgargan yoki buzilgan qon hidlarini biror bir asbob yoki vosita yordamida chiqarib yuborishga aytiladi. Ya'ni soddaroq qilib aytganimizda, hijoma bu qon olib tashlash degan ma'noni bildiradi. Endi nimaga aynan ma'lum bir uchastkalarda? Chunki ana shu bizni tanamizda aylanib yurgan qon ma'lum bir uchastkalarga kelganda sekinlashishga, o'sha yerda to'plashishga va o'sha yerda axlatlanishga moyilroq bo'ladi. Va ana shu yerlardan biz ma'lum narsalar yordamida avvallar shoh bilan chiqarib tashlashgan, ayni damda esa lonqa bilan yoki banka bilan olib tashlashga aytiladi. Hijoma bu payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning muhim sunnat amallaridan biri bo'lib, buni tarixiga nazar tashlasak, arablar saodat davridan avval ham hijoma qildirib yurishgan. Ya'ni ular yakka tartibda uylarga hajjomni chaqirib, o'zlariga shu shifobaxsh bo'lgan hijoma amaliyotini tatbiq qilganlar. Payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi davriga kelganda esa hijoma bu keng ommalashdi va rasulimiz o'zlarida shu narsani amaliyotda qildirdilar va sahobalarga ham keng targ'ib etdilar va bu kelajak ummatga ham mana shu narsani lozim tutishlik haqida bir necha marta o'qitirganlar. Jumladan u zot va barakot merojga chiqqanlarida shunday hikoya qilinadi. Ummatingizga hijomani lozim tuting deb ta'kidlamagan biror farishtani uchratmadim deb rivoyat qilingan. Hijomani nima foydali xususiyatlari bor? Endi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar, mehjon qanday yaxshi banda. U sulubni ham umurtqani yengillashtiradi, ko'zni ravshanlashtiradi, qonni qo'yilganini ketkizadi. Birinchi qo'yilgan qonni suyultiradi. Ya'ni organizmda to'planib qolgan g'ayritabiiy xiltlarni chiqarib yuborish natijasida shu yerda qon aylanish kuchayadi va shu yerda qon suyuladi. Ya'ni ana shu organizmda safro, savdo, qon xiltlarini o'zaro tartiboti normallashish natijasida qon suyuladi. Umurtqani yengillashtiradi. Haqiqatan ham umurtqa bu organizmning suyanchig'idir. Umurtqa qancha sog'lom bo'lsa, inson shunchalik baquvvat bo'ladi. Ya'ni har bitta organizmimizdagi organlarga shu umurtqa pog'onasidan chiqqan nervlar kelib tutashadi va juda ko'p jarayonlar aynan shu umurtqa pog'onasi bilan bog'liq. Keyingisi ko'zni ravshanlashtiradi.
Ya'ni bu degani mana shu boshdan olingan qon ko'zni ravshanlashga ham sababchi bo'lganini bu yerda aytib o'tilyapti. Endi hijomaning nima foydali xususiyatlari bor? Avvalambor biz mayda tilganimizda organizm immun sistemasi qo'zg'aladi. Ya'ni bu organizmga katta bir signal bo'lib miyaga keladiki, senda mayda tilinishlar ro'y beryapti deb. Va organizmga shunga javob tariqasida endi hali tilingan joyni yopish uchun leukotsitlar, limfatsitlar, kollagen elastik tolalar ishlab chiqarish boshlaydi. Va bu esa o'z-o'zidan immunitetni kuchayishga olib keladi. Demak, birinchi o'rinda immunni sistema rag'batlanadi. Ikkinchidan hali mayda tilgan joyimizdan ma'lum miqdorda qonni olib tashlaganimiz hisobiga shu yerda qon aylanish kuchayadi. Bu ikkinchisi. Endi uchinchisi, bizning organizmimizda funksiya qilib turgan qon bor. Va mana shu funksiya qilib turgan qon mayda qon tomirlar, ya'ni kapillarlarda kelganda oqimi sekinlashadi. Va sekin-sekin oqim sekinlashgan natijada shu yerda haligi xalq til bilan aytganda harom qonlar yoki axlatlangan qonlar yoki cho'kindi tuzlar o'tirib qoladi. A biz mayda tilib hijoma qilib olib tashlaganimizda organizmda shu ma'lum miqdorda zararlangan qon chiqib ketishi hisobiga shu yerda qon aylanish kuchayib ketadi. Va qon aylanish kuchayishi hisobiga odamning energetikasi to'g'rilanadi. Bundan tashqari, hijomada shunaqa ajoyib xususiyat borki, organizmda meridian va chakra degan narsalar bor. Ya'ni bu meridiana bu bir yo'lga o'xshagan narsa. Organizmda aylanib yurgan energiyani ta'minlovchi narsa. A chakralar bu xuddi shu meridianalarni bir hovuzi hisoblanadi. Ya'ni barcha energiyalar shu chakralarda to'planadi. Aynan shu meridianalar va chakralardan qon olib tashlash ana shu meridian va chakralardagi qon aylanishini kuchaytiradi. Va organizmdagi to'planib turgan axlatlar chiqib ketishi, uni qaytadan organizmning regeneratsiyasini kuchayishi natijasida odamning salomatlik ancha yuqoriga qarab siljiydi. Shuningdek, mana ba'zi kamqon insonlarga ham biz tavsiya qilamizki, sababi qon ishlab chiqaruvchi organlar, ya'ni jigar, taloq, limfa bezlari, suyak ko'miklari ma'lum darajada stimullanadi. Ozgina chiqib ketgan qonni hisobiga. Bu go'yoki shu narsaga o'xshaydiki, bir qon tomirimiz bir quvur bo'lsa, mana shu quvurda atrofda axlatlar tozalanib yuborishi quvurda suv oqishini kuchaytirgan singari, hijomada ham xuddi shunaqa axlatlarni chiqib ketish hisobiga organizmda qon aylanish kuchayadi. Qon aylanish kuchli bo'lgan joyda ovqatlanish kuchayadi. Ovqatlanish kuchli bo'lgan joyda esa energetika kuchayadi. Energetika kuchli bo'lgan joyda sog'lom turmush, sog'lom harakatlar voqiy bo'lishni boshlaydi. Hijoma qaysi kunlarda qilingan hijoma afzaldir degan katta tortishuv bor bizda. Endi bunga ham hadislarga murojaat qilamiz. Hadislardagi ba'zi roviylarning so'ziga qaraganda bu juda ixtilofli masala. Qaysi kunda hijoma qildirgan afzaldir? Ya'ni bu hijomani vaqti fasllarga qarab bo'linadi. Hijriy kunlarga qarab va haftalarga qarab bo'linadi. Endi juda ko'p roviylardan kelgan hadislar bor, ya'ni seshanba kuni shunday bir vaqt borki, qon bunda to'xtamaydi va shu kuni hijoma qilishdan qaytarilgan afzal deyilgan. Yana bir hadisda chorshanba kuni qon kuni, bu kunda qaytarilgan yaxshi deyilar. Yana bir hadislarda esa juma kundan qaytarilgan. Bu hadislar zaif va ixtilofli bo'lgani uchun ahli hakimlar, tabiblar o'zaro birlashib, bu hadislar u darajada hijomaga amaliyotiga qarshilik qila olmaslik haqida o'zaro ittifoqqa kelishgan. Endi shuningdek payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oyining 15-i, 17-si, 19-chi, 21-chi kunlari Allohning izi bilan qon oldiringlar. Va bu kunlar juda ham shifo bag'ishdir deb marhamat qilganlar. Dar haqiqat, tib ilmi ham, meditsina ilmi ham, shuningdek mana shu koinotni astronomiya ilmi ham bu narsani juda ham to'g'riligiga amin bo'lgan. Sababi oy bu bizni sun'iy yo'ldoshimiz hisoblanadi va oyning nurlari bizga juda katta yerga ta'sir qiladi. Aynan shu oyning 15-chi, 17-chi, 19-chi kunlari, ya'ni o'rtadan keyingi 3-chi bo'lagiga o'tayotgan vaqtda oy nurlarining ta'sirida go'yo dengizlar mavjlanadi. Organizmda qon xuddi shunaqa harakatga keladi. G'ayritabiiy xiltlar deymizmi, savdomi, safromi nima ortiqcha bo'lsa, qo'zg'olonga kelishni boshlaydi.
Shuning uchun ham aynan shu kunlarda qon oldirish tavsiya qilinadi. Ya'ni bu organizmni tashqariga qarab shu vaqtda axlatlar tortilishni, g'alayon qilishni boshlaydi. Va aynan shu kunlarda, ya'ni 15, 17, 19, 21 kunlarda biz ham juda ko'p bemorlarga hijom olishni va mana shu shifobaxsh protsedurani o'zida amaliyotda o'tkazish tavsiya qilamiz. Endi albatta bu ham nisbiy narsa. Sababi umuman shu hakimlar, tabiblar o'zaro ittifoq qilganlarki, bir insonga qachonki hijoma amaliyoti zarur bo'lsa, vaqt soatini biz uchun hojat yo'q. Qaysi vaqt bo'lishidan qat'iy nazar, albatta hijoma amaliyotini qabul qilishga tavsiya qilamiz. Endi hijoma qaysi vaqtda qilingan ma'qul? Payg'ambarimiz alayhissalom bu haqda aytganlar, ya'ni och qolinga qilingan hijoma shifodir, to'q qoringa olingan qon bu kasallikdir, illatdir deganlar. Xo'p, nima uchun shunaqa degan savol tug'iladi? Sababi organizm qorni to'q bo'lganda oshqozonda ovqat bo'ladi. Endi biz hijoma bankalar qo'yganimizda haligi g'ayritabiiy xiltlar, xalq tilida aytganda harom qon bilan birga oshqozonda hazm bo'lmagan ovqat ham tortiladi. Agar kindik tepasidan biz hijoma amaliyot o'tasak, bemor qusishi mumkin. Qayt qilishi mumkin. Ko'ngli behuzur bo'lishi mumkin, xushdan ketishi mumkin. Endi bu ham o'ziga yarasha nojo'ya ta'sir, albatta bu xursand bo'ladigan holat emas. Endi kindikni past qismidan hijoma qilsak, endi nima bo'ladi? Oshqozondagi ovqat ichkariga qarab tortiladi. Ichaklardan mos horiqqa tomirlarga o'tib, jigarda tiqilma hosil qilishi mumkin. Har ikki vaziyatda ham Rasulimiz aytgandek, och qoringa qilingan hijoma shifo bo'ladi, to'q qoringa qilingan hijoma baribir illat va ma'lum darajada kasallikka sabab bo'ladi. Qaysi yoshlarda hijoma qildirish afzaldir deb savol beriladi. Hijoma bu nisbiy narsa bu narsa, chunki biz 40 kunli chaqaloqlarga ham hijoma qilganmiz. 40 kunli agar ko'rsatma bo'lsa. Chunki mana ayni damda mana cherepniy davleniya degan tashxis juda ham moda bo'lgan bizda. Aslini olganda deyarli 80-90% cherepniy davleniya degan narsa bo'lmaydi shu chaqaloqlarda. Faqat qaysidir bir organdagi og'riqni hisobga miyada ma'lum darajada bosim ortishi bo'lishi mumkin. Aynan shunaqa bolachalarga ham 40 kunlik chaqaloqlarga ham o'zimi amaliyotimda hijoma qilganman. Endi hijomaga ko'rsatma va qarshi ko'rsatma degan narsalar bor. Birinchi o'rinda qarshi ko'rsatma nima? Kamqonlik. Og'ir darajadagi kamqonlik hijoma amaliyotga qarshi ko'rsatma. Organ ko'chirib o'tkazganlar qarshi ko'rsatma. Endi nima uchun organ ko'chirib o'tkazgan odamlarga qarshi ko'rsatma? Sababi aytdim, mayda-mayda tilinganda immunitet ko'tarilib ketadi. Va organizm o'sha ko'chirilib o'tkazilgan organ begonaligini payqab qoladi. Va immun reaksiya kuchayib ketish hisobiga ana shu ko'chirib o'tkazgan a'zon chirtilishi mumkin. Shuning uchun organ amaliyoti ko'chirib o'tkazilganlarga mumkin emas. Keyingi mumkin bo'lmagan shaxslar bular gemodializdagi insonlar. Gemodializdagi insonlarga mumkin emas. Undan tashqari homiladorlarga mumkin emas, chunki homilaga o'zi qon kerak. Hayzli ayollarga mumkin emas. Nima uchun mumkin emas degan savollar tug'iladi va juda ko'p hajomlar shu hayzli holatda ham qilishadi. Ayollar o'zlari ham borib iltimos qiladi. Nimaga mumkin emas? Sababi birinchidan hijoma amaliyot olayotganda oyatlar kursi o'qib o'tirish yana ham hijomaning foydaliligini oshiradi. Hayzli ayol buni o'qib o'tirish huquqidan mahrum bo'ladi. Bu bir. Ikkinchidan, bachadondan chiqayotgan qon qarama-qarshi tarafga tortilganda bachadonda tiqilmalar hosil qiladi. Mana shuning uchun ham nifosli va hayzli ayollarga hijoma amaliyoti mumkin emas. Keyingisi yosh bolalar. Nima uchun yosh bolalarga hijoma amaliyoti mumkin emas? Chunki ular o'zi o'syapti. Ularga o'ziga qon kerak, ularga g'izo kerak. Shuning uchun ham mumkin emas. Endi ba'zi holatlarda, masalan, bosh og'rig, bronxial astma, masalanda yoki boshqa kasalliklarda qilish mumkin, lekin ozgina nomiga qon chiqarib qilinadi bunday bemorlarga. Keyingisi qariyalarga. Endi qariyalarga 60 dan keyin umuman hijoma olmagan insonlarga qilish mumkin emas. Nima uchun? Chunki ular zaiflashyapti. O'zlariga qon kerak. Shuning uchun ham imkon qadar qari insonlardan hijoma qilish mumkin emas, saqlaniladi. Bundan tashqari qon yuvish kasalliklarida, mana trombositopeniya, purpura deymiz, gemofiliya kasalligi, umuman qon yuvish bilan bog'liq kasalliklarda ham absolyut hijoma kurslari mumkin emas. Bundan tashqari hijoma kursiga kelishdan avval albatta bemorlarga, mana shu hijomani muxlislarga tavsiya qilamiz qon suyuq quyuqligini bir qator tekshirtirib olishni.
Sababi ba'zan hijoma zulk orqali ham amalga oshiriladi. Ya'ni zulkda shunaqa xususiyat borki, o'zida girutin degan moddasi bor. Gialuronidaza degan, kollagenaza degan moddalar bor zulkda. U ana shu organizmdagi qon tomirlar axlatlar eritadi. Chandiqlarni eritadi, qon aylanishni kengaytiradi, arterial bosimni tushiradi va boshdagi og'riqlarni ketkizadi. Endi mana shu ko'proq qon ketishi bilan bog'liq bo'lgan muammolar aynan zuluk kursida uchraydi. Shuning uchun ham qon suyultiruvchi dorilar qabul qiluvchi insonlar va qoni o'ta suyuq bo'lgan insonlar bir qator avval qonni suyuq qo'yoqligini tekshirtirib, keyin mana shu zuluk kursiga kelishni tavsiya qilamiz. Hijoma va zuluk kursining eng maqbul fasllari bu bahor va kuzdir. Sababi qish faslida butun organizm xuddi daraxtlar uxlagan singari bizning kasalliklarimiz ham uxlaydi. Ya'ni u qattiqlashadi, chuqur uyquga cho'madi sababi tashqarini sovuqligi tufayli. Organizmda g'ayri tabiiy safro, savdo, balg'am hidlar mana shu uxlagan holatda bo'ladi. Bahorda xuddi daraxtlar kurtak chiqargan singari, o'simliklar mavj olgan singari qorlar, dengizlardagi muzliklar erib mavjlangan singari organizmda ham uxlab turgan kasalliklar sekin uyg'onishni boshlaydi. Ya'ni g'ayritabiiy hidlar sekin qo'zg'olon ko'tarishni boshlaydi. Shuning uchun aynan bahor faslida biz qon oldirishni, hijoma va zuluk kurslarini bemorlarga tavsiya qilamiz. Bahorda aynan shu hidlar qo'zg'alishi natijasida turli allergik kasalliklar, turli surunkali oshqozon ichak kasalliklari, arterial bosimni ortishi, bo'g'im kasalliklari qo'zg'ashi hech kimga sir emas. Shuni ayni shu damda mana shu kasalliklarni oldini olish uchun va davolash uchun bahor faslida hijoma kurslarini taklif qilamiz. Endi yoz faslida u darajada biz ko'p hijoma zuluk kursini taklif qilmaymiz. Buni asosiy sababi organizm tashqi muhitni issiqligi ta'sirida, ya'ni aytayotgan hal axlatlar eriydi va butun organ bo'ylab tarqaladi. Shuning uchun ham u darajada hali qulay emas yoz faslida hijoma olish. Ha, kuz fasliga kelib yana havo sovishi natijasida qon aylanishlar yana sekin zichlashi hisobiga yana yozda erib turgan axlatlar sekin zichlashib, to'plana boshlaydi va kuzda ham surunkali kasalliklarni qo'zishi boshlanadi. Shuning uchun ham kuz faslida zulik va hijoma kurslari, ichni tozalash kurslarini amalga oshirishni tavsiya qilamiz. Demak, kasal odamlar kasallik qo'ziganda hijoma va zulik kurslariga shoshilish kerak. Sog'lom odamlar profilaktika uchun, ya'ni kasal bo'lmasligi uchun bahor va kuz oylarida hijoma va zuluk kurslari olishni tavsiya qilamiz. Albatta, savol tug'iladi, hijoma va zuluk kurslari necha kun yoki necha marta qildirish kerak? Bu albatta bemorning individual holatiga bog'liq. Ko'proq o'rtacha 5 ta yoki 7 ta bonkadan 1 hafta 10 kun oralatib 2-3 marta profilaktika uchun olishni tavsiya qilamiz. Bemorning holatiga qarab, necha marta zuluk yoki hijoma bo'lishini yoki nechta tochkadan olinishini hajjom belgilaydi. Albatta, bu yerda bemorning ham fikrlari, takliflari e'tiborga olinadi. Endi qanday holatlarda, qaysi kasalliklarda zuluk va hijoma foydalidir degan savol tug'iladi. Endi yana sekin hadislarga qaytamiz. Payg'ambarimiz alayhissalom ihromdaligida boshlaridan qon oldirganlar. Demak, birinchi, qaysi kasalliklarda? Markaziy nerv sistemasi kasalliklarida. Bosh og'riq, oyoq og'riq, xotirani pastlashi, bundan tashqari paralishlar, parezlar, arterial davlining ortishi, insult, infarkt kabi kasallik. Ikkinchi, yana Rasulullohda qay vaqt olinganiga e'tibor qilamiz. Ikkinchi, yana oldirganlar ikkita kuraylarning o'rtasidan va 7-chi bo'yin umurtqalardan yahudiylar zahar berganlarda, ya'ni zaharlangan qo'y berganlaridan keyin oldirganlar. Demak, ikkinchi, yana kimlar olishi mumkin? Zaharlanishda. Organizmda turli vositalar bilan zaharlanish holatlarda hijoma olish juda ham foydalidir. Xoh u ovqat bilan zaharlansin, xoh dori-darmon bilan zaharlansin, xoh nojo'ya bir qanaqadir ekologik muhitlardagi radiatsiya yoki boshqa zaharlanishlarda ham aynan shu joylardan olish biz uchun sunnat hisoblanadi. Va uchinchi holatlarga e'tibor beramiz. Ular jarohatlanganlarda sonlardan va dumbalardan oldirgan. Demak, travmalarda. Travmalarda, ya'ni gematoma deymiz, bir a'zoga yoki songa yoki boshqa qon quyilib qolish.
Aynan shu sohalardan ham zuluk va hijama qilib olib tashlashimiz ana shu yerda dimlanib qolgan, o'tirib qolgan qonni chiqib ketishi va o'sha joyni qayta tiklanish funksiyasi kuchayishini ta'minlab bergan bo'lamiz. Va keyingisi u zot yana oyoqlarini ustilardan, ya'ni panjalardan qon oldirganlar. Endi bu qachon qon oldirgan? Og'riganda. Demak, oyoq og'riganda, bel og'riganda, umuman a'zolarda og'riqli holatlarda ham hijoma juda yaxshi foyda bergan. Endi Rasulimiz sollallohu alayhi va sallam sahobiylarki, bular saodat asri davrida yashagan. Ularda harakat ko'p bo'lgan, ovqatlanish tartibli bo'lgan, qon aylanishi yaxshi bo'lgan. Shunday hayotni kechirgan holatda ular hijomaga targ'ib qilganlar. Endi bizlar hozirgi ayollarchi, o'zimizdan qiyos, mana bitta ostanovkaga mashinada yuramiz. Ovqatlarimiz juda ham ko'p, turli tuman, ximikatlar ko'p yeymiz, noto'g'ri ovqatlanamiz va juda ko'pimizda ortiqcha vazn bezovta qiladi. Va tabiiyki, juda ko'pimizda qon quyilishi bilan bog'liq, organizmning axlatlanishi bilan bog'liq juda ko'p kasalliklar borgan sari avj olyapti. Ayniqsa mana hozirgi ayollarimizni ko'p uchraydigan hayz tartibini buzilishi, hayz siklini buzilishi, bel og'riq, oyoq og'riq, ayollar jinsiy kasalliklar, mana tuxumdon yallig'lanishi, yoki bo'lmasa bachadon yallig'lanishi, yoki bo'lmasa bosh og'riq, yoki bo'yin osteoxondrozi ham juda ko'p shu kasallar bo'yicha menga bemorlar ko'p murojaat qiladi. Va mana shu kasalliklarda ham payg'ambarimiz alayhissalom hijoma sizlar uchun shifodir. Albatta ummatimga hijoman lozim tutdim degan so'zlarga amal qilishga harakat qilaman. Va bunda juda ko'p rezultatlarga erishganman. Ayniqsa mana shu ayollar jinsiy kasalliklarda, hayz siklini buzilishda, bepushtliklarda ham zuluk qo'yib, zulukni orqasidan hijoma qilish ham biz kutgan natijadan yana ham ko'proq natija berishiga men juda ko'p marta guvoh bo'lganman. Endi payg'ambarimiz alayhissalomni hijomaga doir hadislarga kelsak, shifo uch narsadadir deganlar. Asal yalashda, qora sedanada va mehjomni tig'idadir deganlar. Endi albatta bu yerda ajablanish bo'ladi. Nimaga endi chiqqan qonda emas, mehjomni tig'idadir. Sababi men har doim bemorlarga tushuntiraman, aytaman, bu yerda asosiy narsa mayda-mayda tilish. Mana shu tilib bir tomchi, ikki tomchi qon chiqsa ham shifo bo'ladi. Endi buni biz oxirgacha isbotlab bera olmaymiz. Oxirgacha buni hech kim oxiriga yetib bo'lmagan. Nimaga endi aynan ma'lum bir joylardan chiqqan bir tomchi, ikki tomchi qon bemorda ahvolni keskin yaxshilaydi. Nima uchun? Chunki bu yerda birinchidan ham dimlangan qon chiqadi, ham bu yerda negativ informatsiya deymiz. Insondagi negativ auralar ham shu yerdan chiqib ketadi. Shuning uchun ham birorta amaliyotni ko'rmaganmanki, birdaniga yengillagan, lekin hijoma olganda bemorlarim birinchi aytadigan gap juda ham yengilladim. Ko'zim ochildi. O'zimni nihoyat yengil his qilyapman. Qo'llaringiz dard ko'rmasin degan gaplar. Mana shularda bari payg'ambarimiz alayhissalom haqiqatan ham hijoma shifoliligini yana bir karat isbot qiladi. Bir kun bir sahobaning uyiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mehjom chaqirdilar. Va hijoma amaliyotini boshladilar. Shu vaqtda bir badaviy arab kirib keldi. U arab hijomani jarayonini hech qachon ko'rmagan edi. Shunda Rasulullohga: "Ya Rasululloh, siz nima qildiryapsiz?" dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Men hijoma qildiryapman," dedi. Shunda badaviy: "Ya Rasululloh, hijoma bu nima?" deb savol berdilar. Payg'ambarimiz alayhissalom unga tabassum bilan: "Hijoma bu shifolarning eng yaxshisidir. Hijoma bir shifodir," deb javob berdilar. Darhaqiqat hijoma juda ham shifoli va biz uchun unutilmas bir sunnat amaldir. Lekin ayni damda bu sunnat amalni ham biznes amalga aylantirib yuborganlar juda ko'p. Shuning uchun ham hijoma qildirayotganda mohir, malakali tabibga murojaat qilish tavsiya qilamiz. Chunki ba'zan mana o'ylamay yoki bo'lmasam yetarli amaliyotga ega bo'lmagan tabibni oldiga borib, hijoma qildirish jarayonlari ma'lum darajada nojo'ya ta'sirlarga olib kelishi mumkin. Bu nojo'ya ta'sirlar nima? Birinchi onda qonni kamayib ketishi. Birdaniga 10 ta, 20 talab hijoma qilish qonni kamayishiga, bu esa organizm o'zini tiklab olishni qiynalishiga va qo'shimcha boshqa kasalliklarga sabab bo'lishi mumkin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamdan hijoma haqida quyidagi hadislar vorid bo'lgan. Ya'ni shifo uch narsadadir. Asalda, tamg'a qizdirib bosishda va hijomadadir deganlar. Shuningdek, u zot aytganlarki, men kuydirishni yoqtirmayman
va ummatimni bu narsadan qaytaraman deganlar. Endi bu haqda ham juda ko'p ixtiloflar bor. Nima uchun payg'ambarimiz alayhisalom quydirishdan qaytarganlar? Sababi endi biz ulamolar, hakimlar shunga ittifoq qilamizki, quydirish bu alamli va og'riqli. Bu bir. Ikkinchidan quydirgandan keyin juda xunuk chandiq qoladi. Bu ikki. Uchinchidan kuydirish bu o't bilan bajariladigan amal bo'lgani uchun ham payg'ambarimiz alayhissalom shu narsadan qaytarganlar. Bu degani masalan kuydirib bosishlik harom yoki qilib bo'lmaydi emas, balki o'zlar xossatan xohlamaganliklari haqida aytib o'tganlar. Demak, hijoma haqidagi suhbatimizni tugatar ekamiz, Muniz aziz opa-singillarga quyidagi tavsiyalarni beraman. Ya'ni hijoma bu organizmni sog'lomlashtiruvchi, yoshartiruvchi, go'zallashtiruvchi, jozibalashtiruvchi bir amaliyot hisoblanadi. Shuningdek, bizda mana shu yuzni kosmetologik hijomasi ham yo'lga qo'yilgan. Mana shu yuzga qilingan kosmetologik hijoma ajinlar ketkizishga, yuzdagi turli toshmalar yo'qotilishiga bir sabab bo'ladi. Shuningdek, farzandlarimizda ham mana shu hijomaga oid kasalliklar bo'lsa, yoki ma'lum darajada hifzi pasaysa, yoki bo'lmasam g'ayritabiiy balg'am hidlari yig'ilib qolsa, mana shu hijoma kurslariga ham ozgina e'tibor berishni so'rab qolamiz. Hijomaga ham e'tibor berishni mutaxassis sifatida tavsiya qilaman. Darhaqiqat, sizlar qiladigan shifolarning eng yaxshisi bu hijomadir. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.